Ha, hozir aytasiz. Assalomu alaykum, Obod xonadonida mening qiziqishlarim kanali obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Hammanglar yaxshimisizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Man Toshkent shahar Chorsu gul bozoridaman. Har kungi gul bozorida mana odam rosa ko'payib ketgan. Оптом bozor emas, gul bozorida. Оптом kechqurun bo'lyapti. Mana man hozir bitta Nigora degan kelin borlar. Shu gullarni ozgina ko'rsataman. Mana bu kalendulalar. Katta katta bo'lib qolibdi kalendula. O'sib qoldi. Voy, nechi pul shu anaqa pachkasi? Pachkada yettita, sakkizta bo'ladi, 15 000 tashlaydi. Pachkasi 15 000 ekan. Atirgullar nechi pul edi? 15 000dan kelishtirib beramiz. 15 000. Kalachi? Kala 30. Katta ekan. Anta jimnis degan anaqa навес larga chiqariladi-da, mana tepaga chiqadigan bunaqa bor ekan. Bu gulliydimi? Hidli mana bunaqa gul, jannat guli bo'lar ekan. Sariq, oq gulli. Nechidir metr bu yerda hozir? 4 metr. Nechi puldan shu? 120 000 ekan. Ya, obunachilarga 100 000 qilib yana kelishtirib berishadi. Kelsanglar, tushungan odam bo'lsa buni olishadi mana. Hidli ekan. Так, mana bu yerda девичий виноград bor. Mana kimga kerak bo'lsa, siklamenlar bor. Oho, siklamenlar rosa ko'p. Aha, keyin mana bu морозник larimiz bor. Pionlar ham bor ekan. Pion nechi pul? Piyonlar 50 000. 50 000. Бордовый si. Бордовый ekan. Морозник lar mana bu oqlari, mana bunaqa ranglari bor. Sizlarda hali floksiya kelmadi? Endi. Endi. O'zi unga hali vaqtli-da, ha. Maniki ham bundoq bo'ldi. Shuni ko'pchilik so'rashyapti. Floksiyaga bir 10 kun bor, hurmatli obunachilar. Yana bir marta aytaman. Gulimiz bor. Nima gul? Живучка. Живучка? Живучка фиолетовый. A, voy, manda rosa ko'payib ketuvdi. Живучка gulimiz bor. Hammasini olib tashladim. Binafsha bor. Binafsha xonim bor. Mana nima gul kerak bo'lsa hammasidan bor ekan. Kelishtirib beraveramiz. Pionlar mana, Alo. Miyatalar ham bor. Qulupnay so'raganligi mana. Корейский bor. Корейский qulupnaylar. Izabella, voy, Izabella zo'r sortdi. Корейский ni anavi yana bitta Mana. sortini oti nima edi? Ha, yo'q. Buni Mana bunaqa sotyapti. Irismi? Iris bor. Irismidi oti? Iris, iris. Ha, Oqmidi rangi irisi? Irisi guli oq ekan. Mana bunaqa bargli gullar bor. Клюш. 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 Bular necha metrli? 1,5, 2 metrli. Nechi puldan? 20 000. 1,5, 2 metrli 20 000dan ekan. Kelishtirib beradilar. Kelishtirib beramiz. Telefoningizni ayting. 99lik Ha? 003 83 73. Ismim Nigora. Nigoraga telefon qilib kelaverasizlar. Hurmatli obunachilar, rosa narsaligi ko'p. Piyozlarimiz ham bor. Lolani piyozlari, ha, mana. Juda narsaligi ko'p. Mana bunaqalari bor. Mana bu lolalar, mana ko'karib chiqqan, hademay gullashga keladi. Primulalar. Primula nechi pul edi? Buni hozir yerga eksa bo'ladimi? Quyoshga? Полутень. Полутень. Ola chalpajoy. Ha. Keyingi yil yana chiqadimi? Yana chiqadi ko'p yil. Ha, ko'p yillik ekan. Ana xlorofitumlaringizni ko'rsating. Mana bu ham sizlarnikimi? Anavi ham? Sizlarniki emas, chiroyli ekan. Mana bu yerda xlorofitumlar bor ekan. Chiroyli o'sgan. Keyin Mushkambar bor. Mushkambar. Mushkambar nechi pul? Mushkambarlar 40 000. Na, katta ekan, shoxlagan ekanda. Shuning uchun. A, xlorofitum nechi pul? Bular 5000ga, tuviligi 20 000. Tuveydigini ham o'zi bu bir xilmi kalishligi? Ha, tuvigida uchtalab ekilganda. Ha. Денежный ham bor. Денежный bor, крупный bor, bargli bor. Mana bunaqa gunafshaxonlar bor mana. Stakanchilarga ekilgan ekan. Ko'p gullar bor. Kelaverasizlar. Shu nomerga telefon qilasizlar. Корейский клубни. Mana ham bunchalik. Yana bitta telefoningizni ayting. 99 003 83 73. Ismim Nigora. Nigora. Mana. Kelishtirib qilib beramiz. Kelishtirib qilib beradilar. Shu bilan bugungi videolarimizni tamom qilamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar, layklarni bosib qo'yinglar. Bor hidi bor. Kommentariyalarni yozinglar. Shu nomerga telefon qilib kelaveringlar. Keyingi videolarda sog' salomat ko'rishguncha xayrlashib qolamiz.